O mamulu çoxona da oturgandi oturdu mamulu. Ha qaraydi. Qamoqxonani bir oyog'ini tiqib qo'ygan qochib ketyapmiz ekan. Vietnamda popularniy bo'lib ketgan qamoqxona bor ekan. O'sha yerga keldik biz. Oo, kela, strashniy joy ekanmiz. Qani? Mana qamoqxonani territoriyasini shunday qo'ygan ekan. Ko'rasan? Odamlarni mana mana shunaqa ushlab o'tirishgan ekan, bo'yniga narvon tiqib qo'yarkan deb orom. Qamoqxonani kiyimi mana shunday qo'ygan ekan. Mana mana shunaqa kosalarda ovqat yeyishgan. O'zimchalik gapirib tashlayman, mana shunaqa-da endi. Mana chelida cho'milishgan. Mana ovqat yeydigan cho'pi. Mablog'ga chiqish kim kirmayapti? Mana kirishga sal cho'choqman bor-da. Mana buni ham hammasi turibdi. Qani? Mana ham qiz bor ekan-ku. Sal qo'rqotdim lekin bor-ku. Ko'rasan, bitta oyog'ini andaqa tiqib qo'ygan ekan. Ashnaqa o'tirishgan, gaplashib. Uni qo'rqimchilik o'xshaydi. Bitta ziq qilib qarab qolsa menga. Hammasini oyog'im ishdan, mana buni ikkita oyog'ini tiqib qo'ygan ekan. Voy, lekin qiynashgan ekan bor-ku. Mana qamoqxonani biri bo'lgan mana shu. Bular qanaqa siyadi, qanaqa kaka qiladi desanglar, mana bu qizning o'rnida bitta odam o'tirgan bo'lgan, o'sha oyog'ini yecharkandi. Mana bu yerda o'sha kakasini qilar ekan mana. Tualet. Azobi bor-ku, shunaqa kuchli berishganidan 1951-yil 5 kishi mana mana bu betonni saqlab qolishganda, shu betonni temirlarini kesgan ekan. Men vaqt hayron qolman. Nima qilib kesgan? Bunga konkretni temir arrani jinsi kerak-da. Men bu odam shu tunnel yasamoqchi bo'lgan yer tagidan ko'rasan mana. Ko'rayotdim sizlarga. Mana shu odam tutilganda, keyin mana shuni ham muzeyga saqlab qo'yishgan ekan. Men bu boshchani sapcha deb uzib tashlaydigan apparati bu. Mana ko'rasan, qilichini bitta tushadi. I kesilgan kallalarni anaqa savatlarga solib qo'yishar ekan. O'sha savatdagi kallalarni keyin mana buningcha saqlashgan ekan. Mana kallalarni ko'rsataman sizlarga. Hazirlashdim. Mana qamoqxonadan ichidan naqa yotishgan ko'rasizlar. Fonsi. Hech qayerga chiqib keta olmaydigan qilib kabinetlarga joylashtirishgan. O, Daniel kirib ketdi haqiqatan. Uni kirib uchib. Ha, Daniel. Daniel yotdi. Oh, my god. Eng qizig'i, bu qamoqxona Fransiyaniki ekan-da. Shu Vietnam deylarni qiynashgan ekan. Vietnamni pachti bosolgan paytda mana shu katta koloniya qurib odamlarni qiynashgan ekan mana. Qaranglar, Fransiya nima qilib tashlagan. Vietnam deylar fransuzlarni vaqti yomon ko'rar ekan bor. Chiqib ketaverishda shu qamoqxonani qanaqadir suvenirlarini sotar ekan. Video yoqqan bo'lsa like, kommentariya, videoni kimga jo'natishni o'zingiz bilasizlar.